او حیات بنده بولشه حقده هیچ قچان اویله مگنده. بریل اول سنجید و میان مارده مکتب ته اوقیارده. بگون او بنگلدیش دنیادگی این کتا جمراخته بر کچکن تامگه یشیده. اون بیش یاشلی بو قز ترمش قرگن و حامله. ترمش ارتاقه 66 یاشده. سنجیتانین ایتشجه آیلسز و پلسوز قزلر بلن یا شیگتلر ترمش قرمیده. Men bolaligimda qari erkak bilan turmush qurish haqida hech o'ylamagandim. Ammo hozir bunday qilishga majbur bo'ldim. Endi esa homiladorman. Agarda cholim o'lib qolsa, bolamni qanday boqa olaman degan xavotirdaman. Bangladeshning jamloqida hali ham qariyb 1 million ruhingiyolik muhojir bor. Ularning yarmini bolalar tashkil qiladi. Biroq yaqin orada ularning Myanmarga qaytishlariga biror bir belgisi ko'rinmaydi. Shu sabab umidsizlikka botgan muhojirlar xavfli va kasallikka to'la bo'lgan joyda yashashga majburlanganlar. Biz 15 yoshlik Ruzina bilan uchrashdik. U Bangladeshga kelganidan keyin tanini sotishga majbur bo'lgan. Hozir bu hayot tarzi uning omon qolishi uchun yagona yo'l. Men Myanmarga qaytishdan boshqa narsa istamayman. U yerda ko'plab qarindoshlarim qolgan. Bu yerdan nafratlanaman. Myanmarda yashamoqchiman. U yerga qaytib borib turmush qurib va yangi hayot boshlashni istayman. Agarda men hozirgi ishimni davom ettirsam, hayotim barbod bo'ladi. Aung San Suu Kyi rahbarlik qilayotgan Myanmarning iddao qilishicha davlat bolalarni qaytarib olmoqchi. Lekin bu so'zlarga shubha bilan qaralmoqda. Qo'rquv shundadirki, bu yerdagi butun avlod unutilishi va ular yuzma-yuz bo'lib kelgan xavf e'tiborsiz qolishi mumkin.